Sahobalar hayotidan lavhalar. Usmon ibn Maz'un. Jahiliyat vaqtida arablar sipqorganda sarxush etib lazzat bag'ishlaydigan bir kosa sharobu husn jamoliga mahliyo bo'lib rohat bag'ishlaydigan vujudni yayratadigan shahlo ko'z jononni butun hayotning mazmuni deb bilardi. Yana ular uchqur bedov otlar ustida bosqin uyushtirib, Alloh harom qilgan bandalarning moli va jonini halol qiladigan talonchilikda deb bilishardi. Lekin jahiliyatda arabning ayyor va ustomonlaridan biri Usmon ibn Maz'un hayotining bundan-da oliyroq maqsadi va ulug'roq sururi quvonchlari bor deb o'yladi. Shu bois u o'ziga aroqni harom qilib, uni og'ziga ham olmagan edi. Bu to'g'rida o'zidan so'rashganda, halok bo'lgunlar, men aqlimni ketkazib o'zimdan past odamlarga kulgu qiladigan, jonimdan ham yaxshi ko'rgan qizlarimni o'zim xohlamaganiga nikohlantiradigan iflos narsani ichmayman deb javob beradi. Allohga qasamki, qancha yashasam ham uni aslo og'zimga olmayman dedi. Arab yarim oroli islom nuri bilan yorishgach va Alloh o'z nabisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamni hidoyat va haq din bilan jo'natgach, Usmon ibn Maz'un Alloh azza va jallaning diniga birinchilardan bo'lib kirdi. Chunki undan oldin yangi dinga kirganlar 12 kishi edi xolos. Usmon ibn Maz'unning dinga kirgani haqidagi qissani bizga Abdulloh ibn Abbos so'zlab beradi. Rasululloh Makkadagi o'z hovlari bir chetida o'tirganlarida to'satdan u yerdan u sotga qaramay va e'tibor bermay Usmon ibn Maz'un o'tib qoldi. Shunda Nabiy alayhissalotu vassalom unga so'z qotdilar. Men bilan birpas o'tirmaysanmi, ey Abu Soyib, ozgina suhbatlashaylik. U mayli deb rozi bo'ldi. So'ng u zotning oldilariga kelib o'tirdi. U Nabiy alayhissalom bilan gaplashib o'tirgan vaqtda u zotning ko'zlarini osmonga tikkani va bir oz ko'z uzmay qolganlarini ko'rdi. So'ng ko'zlarini yerga asta-sekin qaratib, hatto u yerdan uzmay qoldilar. So'ng u zot suhbatdoshi Usmon ibn Maz'undan chetlanib, ko'zlari tushgan joyga yetib bordilar. So'ng boshlarini go'yoki u zotga aytilgan narsa haqida so'rashganday qimirlata boshladilar. Bularni barchasi Usmon ibn Maz'unning u zotdan ko'rgan narsasidan dahshatga tushib, sodir bo'lgan narsadan ajablangan holda payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga qaratib qo'ydi. Rasululloh alayhi salom go'yo o'zlariga aytilgan barcha narsani anglab olgandek, ko'zlarini biror narsa ortidan ergashayotgandek, asta-sekin osmon tomon ko'tara boshladilar. So'ng u zot go'yo ko'zlarini to'ldirib, to'yib qarab vidolashgan kabi osmondan g'oyib bo'lib ketayotgan narsaga tikilib qoldilar. So'ng xuddi avvalgidek butun gavdasi va ko'zlari bilan Usmon ibn Maz'un tomon burildilar. O'sha paytda Usmon ibn Maz'un ko'zlarini katta ochib, Rasul sallallohu alayhi va sallam yuzlariga hayronlik bilan uzoq qarab turdi. Biroz o'tib u: "Ey Muhammad, bundan ilgari siz bilan ko'p o'tirganman, lekin bugungidek qilgan ishingizni ko'rmagan edim", dedi. Shunda Nabiy alayhissalom: "Ey Usmon, buni sezib qoldingmi yoki e'tibor berdingmi?" dedilar. "U ha, albatta, unga e'tibor berdim", dedi. So'ng payg'ambar alayhissalotu vasallam: "Hozir men o'tirgan paytimda oldimga Allohning elchisi Jabroil keldi", dedilar. Shunda Usmon: "Allohning elchisi dedingizmi?" dedi. Rasululloh: "Ha, shunday", dedilar. Usmon: "U sizga nima dedi?" deb so'radi. Rasululloh alayhissalom: "Menga shunday dedilar", deb: "Albatta Alloh adolatli bo'lishga, ihson qilishga va qavm qarindoshlarga haqlarini berishga buyurur, hamda buzuqlikdan, yomonlikdan va zo'ravonlikdan qaytarur. U zot shoyat ibrat eslatma olasizlar deb sizlarga vaz irshod qilur." Nahl surasi 90-oyat. Shu oyatni o'qidilar. Usmon qarangki, u adolat, ihson va qarindoshlarga berish amri haqida gapirar ekan, fahsh, munkar va tajovuzdan qaytarar ekan-da, siz keltirgan narsalar qandayam yaxshi ekan. Robbingiz xolis yaxshiliklarga buyurar va butun yomonliklarning ildizi aslidan qaytarar ekan-da, dedi. Usmon ibn Maz'un aytadi: "Men uzoqdan bularni eshitar eshitmas iymon qalbimga o'rnashganini his etdim. Muhammad sallallohu alayhi va sallam menga o'zimning jonimdan va bolamdan ham sevimli bo'lib qoldi. So'ng butun olamlar Parvardigoriga iymon keltirdim, o'zimni topshirdim. So'ng menga ergashib o'g'lim Soyib, ikki ukam Qudoma va Abdulloh ham islomga kirishdi." Qurayshliklar dastlabki vaqtlarda musulmonlar islomni inkor etmadi, faqatgina Muhammad sallallohu alayhi va sallam oldilaridan o'tib borayotganlarni ko'rsalar istihzo qilib, "Bu Banu Hoshimning bolasi osmondan gapiradi va unga osmondan vahiy tushar ekan" degan gapdan ortiqcha bir narsa demasdilar. Qachonki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ular Allohni qo'yib sig'inayotgan ilohlari va o'lib ketgan odamni kofir holda o'tganini aytganlarida ular g'azab otiga minib olishdi. Endi ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va u zotning ashoblariga qarshi bo'g'z adovat va dushmanlik olovini yoqishga o'tdilar. Har bir qabila o'zidagi musulmonlarga tashlandi va ularni toqati yetmaydigan narsaga majburlab, qamchi bilan savalab, badanlarini o'tda kuydira boshladi.
Bechora musulmonlarni dinidan qaytarish uchun ayni jazirama yoz pallasida quyosh tig'ida cho'g'lanib turgan kul ustiga yotishga majburlashdi. Rasululloh alayhi salom o'z ko'zlari bilan ashoblari boshga tushgan musibatlarni ko'rganlarida qalblari ularga achinib ezildilar. Chekayotgan azobdan yuraklari pora-pora bo'lardi. Qo'llardan ularga sabr qilinglar, sizlarga jannat va'da qilingan deb tasalli so'zi aytishdan boshqa ish kelmasdi. O'sha payt Rasululloh alayhi salom ashoblarini Habashistonga hijrat qilishga izn berdilar. Shu bilan mu'minlardan bir jamoasi Habashistonga yo'l oldi. Ular ortida ahli oilasi, bola-chaqasi va vatanini qoldirib, qavm va qarindosh, miskinlar bilan vidolashib, dinlarini Alloh tomon olib qochgan holda noiloj ko'zda yosh bilan musofir yurtlari tomon yo'l oldilar. Muhojirlar karvoni boshida Usmon ibn Maz'un o'g'li va ikki og'asi ham borar edi. Musulmonlarning Habashistonga borganiga hech qancha o'tmay, ularga bir yolg'on xabar yetib bordi. Qurayshliklar barchasi Allohning diniga kirib, Allohning rasuli Muhammad alayhissalomga nozil etilgan dinga iymon keltiribdi deb eshitishdi. Shu mishmish xabarga ishonib, ko'plari taqdirning ularga asrab qo'ygan balolardan bexabar holda Makkaga qaytib kelishdi. Yana Usmon ibn Maz'un ana shu qaytib kelganlarning oldida bo'ldi. Ularning oyoqlari Makka zaminiga yetar yetmas Qurayshliklar azob uqubatlar bilan qarshi olishdi. Ularning boshiga toqat qilib bo'lmaydigan azor soldilar. Usmon ibn Maz'un Banu Mahzumning sayyidi, Quraysh boshliqlarining ulug'i va Allohning qilichi, Xolidning otasi Valid ibn Mug'iraning himoyasiga kirdi. Usmonni Valid bilan ilgari eski qarindoshlik rishtalari bog'lab turardi. Shunday qilib Usmon ibn Maz'un Valid ibn Mug'ira himoyasida yashay boshladi. U Validning himoyasida o'zi kutgandan ziyoda tinchlik va xotirjamlikda yurdi. Lekin bu himoyadan uning ko'ngli hech orom topmadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning Quraysh ozordan ko'rayotgan holati hamda o'zining Alloh yo'ldagi birodarlari tortgan jabr ustamlar tinch o'tayotgan hayotini xira qilib, xotirjamligiga rahna soldi. Bu narsa o'zini malomat qilib, iymoni zaiflik bilan ayiblashga sabab bo'lardi. U kechalari qalb azobdan sokin olovda ag'anab chiqqanda ko'zlariga uyqu kelmasdi. Biz o'sha ruhiy istirobi haqida so'zlab berishni Usmon ibn Maz'unning o'ziga qoldiraylik. Men o'zim Valid ibn Mug'ira panohida tinchgina yashab yurib, kunduz va kechani xotirjam o'tkazsam-u, Rasulullohning ashoblari baloga giriftor bo'lib, azoblanishdan nafsimga shunday dedim: "O'lib ket. Ey ibn Maz'un, sen bir mushrikning himoyasi ostida tinch omon yursang-u, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam va u zotning ashoblari Alloh yo'lda senga yetmaydigan ming bir balolar ostida ezilib yotsa, albatta bu narsada sening nafsingda katta nuqson va iymonning xatarli zaifligi bor", dedim. So'ng Valid ibn Mug'iraga borib, unga: "Ey Abu Abdushams, sen ahdinga vafo qilding. Himoyang ostida tinchlik va omonlik topdim. Lekin endi men sening himoyangga muhtoj emasman", dedim. Shunda: "Ehtimol senga qavmimdan biror kishi azor bergandir", deb so'radi Valid. "Men yo'q, bunday emas. Lekin Allohning himoyasini barcha himoyadan ustun qo'ydim. Endi undan boshqa hech kimning himoyasini istamayman", dedi. Valid: "Agar haqiqatda aniq shu fikrga kelgan bo'lsang, men bilan masjidga, ya'ni Masjidul Haromga borasan. Xuddi ko'pchilik oldida seni himoyamga olganimdek, sen ham Qurayshdan bir jamoa oldida himoyamni o'zimga qaytarasan", dedi. So'ng biz yo'lga tushdik. Masjidga yetib bordik. U yerda Valid xitob qilib: "Ey qavm, mana bu Usmon ibn Maz'un menga himoyamni qaytarishga kelibdi", dedi. "Men u rost aytyapti, uning o'z himoyasiga sodiq vafodor ekanini ko'rdim, lekin men Allohdan o'zgasidan himoya olmaslikni ixtiyor qildim. Bas, uning himoyasini o'ziga qaytardim", dedim. Usmon ibn Maz'un aytadi: "Shundan keyin orqamga qaytdim. Bas, Labid degan shoir bilan birga o'tirgan Quraysh majlisi yonidan o'tdim. U qavmga o'z she'rlaridan o'qib berardi, odamlar esa unga quloq solishardi. Labid: "Ogoh bo'lingki, Allohdan boshqa narsaning barchasi botildir", dedi. "Men rost aytding", dedim. So'ng orqasidan: "Har bir ne'mat shubhasiz zoyil bo'ladi", dedi. "Men endi yolg'on aytding, chunki jannat ne'mati hech qachon zoyil bo'lmaydi", dedim. Mening bu gaplarimdan g'azabi qaynab, Labid: "Ey Quraysh jamoasi, Allohga qasamki, sizlarning suhbatdoshlaring azor ko'rmasdi-ku, qachondan beri bu narsa sizlarda paydo bo'ldi", dedi. Shunda qavmdan bir kishi: "Bu ispaslar jamoasidan, bu ispasda", dedi. "Ular olihalarimizdan voz kechishgan, ular dinimizni tark etib, undan yuz o'girishgan. Sen uning gapiga parvo qilmagin", deyishdi odamlar. Shunda men biz bilan dinimiz haqida og'izga kelgan gaplarni gapirgan kishilar oldiga borib, ular bilan janjallashib ketdim. Ularga gapim yoqmay, ko'zimga bir musht tushirishdi. O'sha zarbadan ko'zim oqib tushdi. O'shandan keyin ko'zim ko'rmay qoldi. Yaqinimizda turgan Valid ibn Mug'ira menga qarab: "Ey birodarimning o'g'li, Allohga qasamki, sening bu ko'zing unga yetgan musibatdan behojat edi", dedi.
Men Allohga qasamki, mening sog' ko'zim Alloh yo'lida sherigiga yetgan narsaga muhtojdir dedim. U: "Ey og'amning bolasi, xohlagan payting mening himoyamga kelaver" dedi. Bas, men shunday dedim. Albatta Allohning panohini hech bir panohga alishtirmayman dedim. O'sha kundan boshlab Quraysh mushriklarining Usmon ibn Mazunga azorlari tobora kuchayib, yovuz tus ola boshladi. O'zga yaqin odamlari bilan Qurayshning jabr ustamlarini nishoniga aylanib qoldi. Bu narsa, ya'ni uni Madina muhojirlarining oldingi safiga borishga majburladi. Madinada o'g'li hamda ukasi Rasululloh bilan Badr jangida qatnashdilar. Jang maydonida ular juda yaxshi va ikromli holda sinovdan o'tdilar. Ular o'zlari ustidagi Alloh va uning rasuli haqqini qoil maqom qilib ado etdilar. Ular musulmonlar bilan jangda g'olib va nusrat bilan qaytdilar. Hech qancha o'tmay Usmon ibn Mazun o'zining o'lim to'shagida kasal bo'lib yotib hayot bilan vidolashdi. Vafoti xabar Rasululloh alayhi salomga yetib borganda bag'ri g'amga to'lib mag'zun holda bemor yotgan Usmon ibn Mazun oldiga shoshildilar. So'ng uning pokiza yarqiroq peshonasi ustidagi yopinchiqlarni olib o'pdilar. So'ng uning ustiga o'zlarini tashlab yana o'pdilar. So'ng yana 3-chi marta ustiga o'zlarini tashlab yana o'pdilar. Ulug' payg'ambarning nurli muborak yonoqlaridan ko'z yoshlari tinmay shoshqator oqdi. U yerga hozir bo'lganlar u zotning yig'isiga qo'shilib yig'lashdi. Usmon ibn Mazun kabi ulug' sahobalardan Allohning o'zi rozi bo'lsin va uning o'zini ham rozi qilsin. Shubhasiz, Usmon boshqa hamma himoyadan Allohning panohini afzal bildi.